Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar va bizni kuzatib borayotgan YouTube ahli. Bugun sizlarga 2022 yilda chiqqan eng oxirgi modellardan bo'lgan Bruce brendi bo'yicha R1000 modelini chiroyli qilib tushuntirib, uni ishlash holati, matolarni tikishi va narxlari bilan qisqacha bo'lsa ham tushuntirib o'taman. Tikuv mashinamiz mana R1000 modeli bo'yicha kelgan. Bu tikuv mashinamizni tezligiga keladigan bo'lsak, tezligi oldingi mashinkalarga qaraganda sal yuqoriroq, ya'ni bundan oldingi modelda 4000 tezlik bo'lsa, bunda 5000 tezlik, ya'ni 1000 tezlik ko'tarilgan. I bunda R1000 modelimizning qo'shimcha funksiyasi bu ipini 47 o'sha pichoq qo'yilgan ichiga. Hozir shu narsalar bo'yicha sizga tushuntirib o'taman. Bu mashinkamiz og'irligiga keladigan bo'lsak, og'irligi deydi 37-38 kg atrofida. Mashinkamizni mobodo siz agarda yangi sotib olgan bo'lsangiz, mashinkani terish videolarimizdan o'zingiz terib o'rnatganingizdan keyin albatta buni tayiga birinchi o'rinda yog'ini quyish kerak. Yog'ida mana ichida o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, ikkita chizig'i bor, o'sha chizig'ini o'rtasida bo'ladi. Mana ikkita chizig' bo'lsa, yog' o'rtasida, o'shanda stabilniy, ya'ni o'sha rasa o'zini normasida bo'ladi. Bu yerda masina asos, yog'ni so'r beradigan joyi va magnitning klapani. Magnitning klapan o'sha pichoqni ishlatish uchun kerak bo'ladi. Mashinkani ko'targaningizdan keyin ekranida mana o'zi ashikni ko'rsatadi. Mashinka temada turganda ishlatmaydi, ya'ni yurishga yo'l qo'ymaydi. Yog'ini quyganingizdan keyin mana tikish jarayoniga o'tamiz. Avvalo o'zi aslini iplarni o'tkazib qo'yganmiz, boshqa videolarimizda ham qo'yganmiz, yana bir qator tushuntirib o'tamiz. Mosha qo'yilgan har bitta regulyator mandaqa qo'yiladigan joylardan har doim o'tkazishlaring shart. Agarda birorta joydan noto'g'ri o'tkazsalang, materialda tortib qolishi ashu joydan bo'ladi. Siz ipni to'g'ri o'tkazadigan bo'lsangiz, o'sha qo'yilgan matolarimiz yupqami qalinmi bir xil tikilaveradi inshaalloh. Faqat ozgina boshida mehr berish kerak xolos. Mana hozir ipini qirqdi. Ipini qirqishlik uchun pedalni biz orqa tomon, ya'ni past tomonini bosishimiz kerak. Orqa tomon bosganimizda pedal qirqdi, ipini qirqib beradi. Materialni oldi, ipni qirqganimizdan keyin ignadan ip chiqib ketib qolmaydi, ichida turibdi ipi. Mana endi hozir matoni qo'yib turib tikib ko'ramiz. Bu matolar endi biz o'zimiz sexdan chiqqan to'g'risi qiyqimlar, mana orqa tomon, oldi tomon yupqa, qalin ikkosi ham ketaveradi. Boshlaymiz, mana tikyapmiz. Tezligini bir qator tekshirib olamiz. 3400 tezlikda turibdi. Mana bitta o'zi plus minus o'sha tablosida regulyatorga qo'yiladigan joylari bor va ignani pastda yoki tevada qoldiradigan knopkalari bor. Aziz do'stlar, sizlarga yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. MV kompaniyasini uy ro'zori uchun moslangan LOC tozalovchi vositasi o'zining ichiga hech qanaqa ximikatlarni olmagan va tabiiy biologik formuladan tarkib topgan tozalovchi vosita. Juda ham zo'r. Farzandlaringiz va o'zingiz sog'lig'i uchun yaxshi narsa. Xarid qiling. Matoni qo'yish uchun lapkani mana bu yerdan o'zingiz ko'tarasiz, chunki bu mashinkamiz pol avtomat hisoblanadi. Matoni qo'ydik. Chokini chevarlarimizni ko'p 3-3.5 qotalikda tikadi. Mana biz 3.5 tezlikka qo'ydik qadamiga. Men bekorga mana bu narsani bosmadimki, buni o'zini burasiz qattiq bo'ladi. Zakrutkani pedalini ushlab turib, bossiz mana yumshadi. Shu tomonini ham sizlarga ko'rsatib, o'zimni hali sekretni sirlarimni o'rgatib ketyapman. Matoni tikishni boshladik mana. Ovozi ham juda past. Ya'ni eng baland mana. Bo'ldi. To'xtatganimizdan keyin ignani pastda yoki tevada qolishini o'zingiz to'g'rilaysiz. Ya'ni o'zingiz xohishingiz bo'yicha, xohlasangiz pastda qoladi, xohlasangiz tevada qoladi, ham knopkasi bor, o'shinga qarab moslab olaverasiz. Bizda har doim chevarlarimizga ta'kidlayman, men igna pastda qolgani yaxshi, chunki burilayotganda pavorotlar burayotganingizda juda qulay bo'ladi. Endi shu joyda mato tugadi, siz buni ipini qirqib matoni olishingiz kerak. O'shanda pedalni orqa tomonini bosasiz. Orqa tomon bosganingizda ipini qirqib, lapkani ignani o'zi
teve ko'tarib beradi va matoni olasiz. Orqa tomonida mana o'sha bir bo'lsa bir 3 santimetr, 3 mm yoki bir 4 mm mi, 2 mm likmi ipni qoldirib qoladi xolos. Alohida chizka qilish shart emas. Svetlari keladigan bo'lsa, boshqa mashinkalarda svetlari alohida bo'lardi, eski model, yangi modellarda hozir kuymaydi xolos, LED lampochkalar qo'yilgan. Tikib ketayotganingizda bu knopka nimani vazifasini bajaradi degan obunachilarimizga, ya'ni bizni tomosha qilayotgan yaqin do'stlarimizga bu sanab tikadigan funksiyani bajaradi. Tikib ketyapsiz, yoniga yana bitta materialni qo'shishingiz kerak. Bitta knopkani bossangiz, igna tevaga ko'tariladi. Yana bossangiz, tushaveradi. Ha, o'zini bosib tursangiz, mana eng past tezlikda tikadi. Xuddi shunga o'xshab, o'zidagi qo'shimcha qulayliklarini ishlatsiz bo'ladi. Bu tikuv mashinamiz juda hozir qulay bo'lib chiqdi. Ya'ni eng oddiysi bilan avtomatni o'rtasidagi pol avtomat bo'lib chiqdi. Zakripkani o'zingiz berasiz, lekin ipini o'zi qirqib beradi. Mashinkamizning narxi keladigan bo'lsa, bu mashinkamizning narxi chet el mahsuloti bo'lganligi uchun bizga valyutaga kirib keladi. Valyuta bo'lganligi uchun buni biz dollarda aytamiz. Dollarda o'sha siz qachon 1 yildan keyinmi, 10 kundan keyinmi ko'rayotgan bo'lsangiz, o'sha kungi davlat kursi bo'yicha hisoblab turib, narxini chiqarib olasiz. Mashinkaning narxi 330 dollar, 3 yil kafolati bor. 3 yil kafolat asosan buni motor qismi, shu motor tomonidan qanaqadir ish ko'rsatsa, o'sha joyini biz o'zimizning servis xizmatlarimiz besplatni, ya'ni bepulga remontini qilib beradi. Bir ming tikuv mashinamiz juda zo'r. Sizlarga tavsiya qilaman, albatta xarid qiling. Albatta pulingiz o'zingiz bilan birga ketadi deyishadi-yu, bozorlarga kirganingizda aytishadi, pulingiz o'zingiz bilan birga ketadi. Xuddi shunga o'xshab, eng sifatli, eng yaxshi mashinalardan biri inshaalloh. Albatta shulardan xarid qiling. Va mana shu Brus tikuv mashinamiz katalogi bor. Buning ichida bo'lmadi deganda bir 20-30 dan ortiq modellarimiz bor. Shu mashinkalarni ham sizlarga chiroyli qilib tushuntirib o'tishga inshaalloh Alloh kuch-quvvat bersa harakat qilamiz. Albatta sizlarni duolaringiz bilan billa, mabodo sizni qiziqtirgan savol va takliflaring bo'lsa, bizning telefon raqamlarimiz yoki kommentariy orqali o'z qiziqtirgan savollaringizga javob olishingiz mumkin. Agarda siz bizning kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarda birinchilardan ko'rib borishlikka muvaffaq bo'lasiz. Va eslatib o'taman va iltimos qilaman, like knopkasini bos tashing. Sizga o'xshagan yaxshi insonlarga birinchilardan bo'lib yetib borishlikka o'zingiz qo'shgan bo'lasiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling.